bugun bizlarni sizlar bilan to'rtinchi darsimiz va bugungi darsda qiymatlar va o'zgaruvchilar haqida gaplashib o'tamiz <Sessizlik> dars rejasi keladigan bo'lsak u 2 qismdan tashkil topgan bo'ladi darsimizning birinchi qismida qiymatlar haqida gaplashadigan bo'lsak darsimizning ikkinchi qismi o'zgaruvchilarga bag'ishlangan bo'ladi unda keling birinchi bo'lib qiymatlar nima ekanligini bilib olamiz qiymat bu eng kichik ko'rinishdagi ma'lumot yoki ma'lumot bo'lagiga aytamiz demak quyida ko'rib turibmiz ulug'bek demak bu matn ko'rinishidagi qiymat samiqjonov bu ham matn ko'rinishidagi qiymat yigirma uch raqam ko'rinishidagi qiymat yoki to'rt butun to'qson to'qqiz bu ham raqam ko'rinishidagi qiymatga misol bo'la olar ekan mana ko'rib turibmiz demak qiymat bu eng kichik ko'rinishdagi ma'lumot yokida ma'lumot bo'lagi ekan endi esa o'zgaruvchilar nima ekanligini tushunib olamiz o'zgaruvchi boshqacha qilib aytganda variable o'zida ma'lum bir qiymatni saqlovchi konteynerga aytilar ekan agar o'zgaruvchini qut shaklida tasavvur qiladigan bo'lsak uning ichiga narsalarni solib qutiga nom berib belgilab qo'yish imkoniyatiga ega bo'lamiz keyinchalik shu belgi orqali izlab topish imkoniyati mavjud bo'ladi mana ko'rishingiz mumkin demak bu yerda qutimiz bor uni ichiga 5 qiymatini solib unga nam deb nom berib uni demak saqlab qo'yish imkoniyatiga egamiz keyinchalik bu 5 qiymatini o'qish yokida 5 qiymatini olish uchun nam bilan nomlangan qutiga murojaat qilishimiz kerak bo'lar ekan buni dars davomida ishlatib yanada yaxshiroq tushunib olamiz mana ko'rishingiz mumkin bu yerda demak o'zgaruvchilarga misollar keltirib o'tilgan birinchisi bu ism e'tibor bering let kalit so'ziga bu let va yana boshqa kalit so'zlarni kelasi darslarda yanada yaxshiroq o'rganib olamiz demak o'zgaruvchini e'lon qilish uchun uni oldidan let kalit so'zi o'zgaruvchimizning nomi barobar ya'ni assignment belgisi va undan so'ng bizga kerakli bo'lgan qiymatni ko'rsatib o'tishimiz kerak bo'ladi keyingisida demak nuqta verguldan so'ng familiya uchun bu qiymat yosh uchun bu qiymat kengilari demak konsol log yordamida bular ekranga chiqayotganini ko'rishimiz mumkin endi keling buni amalda yozib yanada yaxshiroq tushunib olamiz o'tgan darsimizdagi kodga o'tib e'tibor bering demak bizda oxiri ikkita alert bilan tugagan edi salom dunyo mening ismim ulug'bek endi esa buni o'chirib tashlab e'tibor bering agar alert deb yozadigan bo'lsak bu brauzerni oynasida chiqargan bo'lsa lekin biz console log yordamida esa brauzerimizni demak quyidagi pastki qismida ekranga chiqarish imkoniyatiga ega bo'lar ekanmiz va bu bizga ancha qulayliklar beradi chunki har safar brauzerni oynasini OK tugmasi bilan yopib o'tirishimiz shart bo'lmas ekan demak buni ham o'chirib turib endi esa keling birinchi o'zgaruvchimizni e'lon qilib olamiz har doimgidek let kalit so'zi ism va barobar undan so'ng qiymatni ko'rsatib o'tamiz demak bu yerda barobarning o'ng tomonidagi qiymat ism nomli o'zgaruvchimizga tayinlanar ekan endi buni konsol log qilib ishlatib ko'rishimiz mumkin bo'ladi mana o'zgaruvchimiz nomini berib saqlaydigan bo'lsak bu yerda ko'rishingiz mumkin rostdan ham o'zgaruvchimiz o'z ichida ulug'bek qiymatini saqlab turibdi boshqacha qilib aytganda qutimizni ichiga ulug'bek qiymatini solib unga ism deb belgi berib endi esa shu belgi orqali qutimizni topib ekranga chiqarayotganimizni ko'rishingiz mumkin keyingi misol familiya uchun keling familiya bu yerda demak familiyamizni yozib konsol log endi bu yerga familiyani ko'rsatib saqlaydigan bo'lsak ko'rishingiz mumkin endi familiya ekranga chiqqandi endi yosh uchun misol endi e'tibor bering matn emas balki raqam yozib konsol log yosh saqlaydigan bo'lsak mana ko'rishingiz mumkin endi yosh ekranga chiqqandi demak bu o'zgaruvchilarni ishlashga misol bo'lar ekan endi esa o'zgaruvchilarni e'lon qilishni yana bir marta qaytarib olamiz o'zgaruvchilarni e'lon qilingandan so'nggina ishlatish imkoniyati mavjud ekan e'lon qilinmagan o'zgaruvchilarni ishlatish xatolikka olib keladi bu yerdagi kodimizda demak e'lon qilish let kalit so'zi orqali amalga oshirildi let o'zgaruvchimizni nomi essaymen belgisi va ulug'bek qiymatimiz agar biz bu yerda keling kommentga olib turib pastdan konsol tочhкa log yosh va bu yerda let yosh yigirma uch deb saqlaydigan bo'lsak mana ko'rishingiz mumkin demak yosh o'zgaruvchisini e'lon qilinishdan oldin ishlatib bo'lmaydi degan xatolik yuzaga keldi lekin biz buni tepaga chiqarib endi ishga tushiradigan bo'lsak mana ko'rishingiz mumkin yoshimiz ekranga chiqqanini endi esa o'zgaruvchilarga nom berishni ko'rib o'tamiz o'zgaruvchilarga nom berayotganda u o'zida qanday ma'lumot saqlashini hisobga olib berilgan nom saqlayotgan ma'lumotni ifoda etib turishi kerak o'zgaruvchilar odatda kemil kase ko'rinishida yoziladi birinchi jumlamizga keladigan bo'lsak demak o'zgaruvchilarni nomlayotganda e'tiborli bo'lishimiz kerak bergan nomimiz o'zgaruvchi ichida qanday ma'lumot saqlayotganini aytib turishi kerak va ikkinchi jumlamizda esa o'zgaruvchilar kemil ya'ni agar u bir necha so'zlardan tashkil topgan bo'lsa birinchidan keyingi keladigan so'zlarimizning bosh harfi katta ko'rinishda yozilishi kerak ekan endi buni amalda ko'ramiz mana ko'rishingiz mumkin demak bizda bu o'zgaruvchilar mavjud birinchisi let ism ulug'bek bu yerda bilishimiz mumkin o'zgaruvchi o'zida ismni saqlab turadi lekin biz xuddi shu o'zgaruvchiga var 1 deb ham nom berishimiz mumkin lekin buning xato tomoni biz hozir bu nom orqali o'zgaruvchimiz o'zida nima saqlayotganini bilib olishimiz qiyin bo'lar ekan keyingisi ham xuddi shunday user nomi desak ko'rishimiz mumkin bu o'zgaruvchimiz o'zida yuzurimizni nomini saqlab turadi keyingi holatda xatolik esa demak bu pastki chiziqchadan foydalanganligi chunki odatda biz camel case, ya'ni agar ikki so'zdan tashkil topgan bo'lsa ikkinchi so'zimiz kattalashadi undan keyin yana so'z keladigan bo'lsa keyingi so'zimizning birinchi harfi katta ko'rinishda yozilishi kerak ekan endi esa o'zgaruvchi nomi quyidagi qoidalarga amal qilishini ko'rib o'tamiz demak bizda hozircha 5 ta qoida bor birinchisi o'zgaruvchi nomida bo'sh joy bo'lishi mumkin emas mana bu misolimizni ko'ramiz ko'chirib olib demak buni ham kommentga joylab demak biz hech qachon o'zgaruvchimiz nomida bo'sh joy ishlatishimiz mumkin emas saqlasak mana ko'rishingiz mumkin xato yuzaga keldi iki ikkinchi holat esa o'zgaruvchi nomi harf pastki chiziqcha yoki dollar belgisi bilan boshlanishi shart agar bu misolimizda ko'radigan bo'lsak o'zgaruvchimiz nomi demak bir raqami bilan boshlangan bu mumkin emas saqlasak xato bo'ldi lekin bu yerda dollar belgisini qo'yadigan bo'lsak mana hech qanday xato yuzaga kelmadi keyingisi o'zgaruvchi nomi faqatgina harf raqam past chiziqcha yoki dollar belgisidan tashkil topishi shart bu misolimizda o'zgaruvchi nomida kuchukcha belgisi mavjud shuning uchun ham bu xatolik yuzaga keltiradi agar buni olib tashlab saqlaydigan bo'lsak mana ishlayotganini ko'rishingiz mumkin va keyingisi ma'lum bir zaxiralangan nomlarni ya'ni bular reserved words deb ataladi o'zgaruvchi nomida ishlatish taqiqlanadi bu misolimizda for kalit so'zi demak zaxiralangan shuning uchun buni ishlatishimiz mumkin emas masalan bu yerda try ni ham ishlatish imkoniyati mavjud emas agar siz zaxiralangan so'zlarni bilmoqchi bo'lsangiz Google ga go o'tib bu haqda yanada ko'proq ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin bo'ladi va keyingisi o'zgaruvchilarni nomi case sensitive ya'ni katta kichik harflarni turli xil deb qabul qiladi bu nima degani bu yerda bizda ikkita o'zgaruvchimiz bor birinchisi demak first name e'tibor bering u ulug'bek qiymatiga ega ikkinchisi esa first va e'tibor bering bu yerda t katta harfda berilgan demak harfning katta kichikligi farq qiladigan bo'lsa ham ular turli xil o'zgaruvchilar deb hisoblanar ekan demak e'tibor bering bu yerda bizda 2 o'zgaruvchi mavjud ya'ni birinchisi kichik t bilan ikkinchisi katta t bilan yozilgan o'zgaruvchilar ekan demak darsimizni shu qismda tugatsak bo'ladi bugun qiymat va o'zgaruvchilar haqida gaplashib o'tdik endi esa keyingi darsda JavaScriptdagi ma'lumot turlari bilan tanishib chiqamiz